kurucuların basını kettiydi. Basını katladır bekim oldu ya koçu vardı. Ayıbı borayken bana şunca kütürdü. Sılar da olge çıkmadı. O sılardan koku koştu. Bizi umumen mensimiydi. Çıkadı, borka borçayım borur dedi. Sılar da görüp koçu vardı. İşte bileydi küçük öpke stok koydum. Bana bozum küştüm. Hala siz birinci uğrayın dedim. Ya ona bu masakere o adam gerçilik yani doğru kendini. Musa ama yama ağır bu çıkıp kutara ok girişse girişim mümkün. Bunlar ama silah borlu ilacın çıktı. Ake koçup durun size o bebeğimi tanı. Size olamam ama ake. Ake. Ben geldim. Birinci grup ne göre olay gibi hizmet kursatmıyorsunlar ha? Yo, siz kiraman desiz, bunlar şarait yaratıp veriş gerek, doğru mu? Yaratıp veriş. Siz hop doğru mu? Siz hain bildiğin olur. Hain bildiğin olur. Kazdır pul doğru mu yok, kazdır valla olmadı mı? Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan men Shukrat Esam. Do'stlar, mana bugun murojaat bo'ldi tog'amizdan. Yarim soat oldin telefon qilib, xafa bo'lib, yig'lab menga murojaat qilyapti. Ya'ni konstitutsiyada hamma teng huquqli bo'lsa, nimaga ayrim tadbirkorlarimiz tarafdan nogironlarni kamsitish holati bo'lyapti degan vajlarni menga gapirib o'tib ketdi. Shu masala bo'yicha qanday bo'ldi holat bo'yicha gapirib o'tib ketdik. Xo'p. Menga bitta nogironimiz murojaat qildi. Shunaqa kredit olmoqchi edim, aka meni birinchi guruh nogironlarga xizmat ko'rsatmaymiz deb hamrohdan shunaqa javob bo'ldi deyishdi. Men keldim, kelib ularni boshlig'ini chaqirtirib, aka nima shunaqa nogiron murojaat qilgan ekan desam, biz birinchi guruh nogironlarga xizmat ko'rsatmaymiz deyishdi. Nima sababdan desam, bizning nizomimiz bor deyishdi. Nizomlaringni ko'ray desam, dushanba keling dedilar. Keyin men ketdim, dushanba kelib nizomingizni ko'rsating aka desam, qayerga borsangiz boravering, biz birinchi guruh nogironlarga xizmat ko'rsatmaymiz deb hatto gaplashishdi ham kelmadida. Nimaga nogiron inson inson emasmi? Xizmat shu aylangisi kelyapti nogironimiz magazinga kirib. Huquqimiz teng bo'lsa, prezident himoyasida bo'lsak, mana qaraysizlar, pandus degan narsa yo'q. Menga kelib bechora nogironlar turadi kalaskasi bilan. Ichkariga kirib aynalgisi keladi. Bular ham jamiyatda bir bo'g'iniku axir. Kim himoya qiladi bularni? Oxiri sizlarni chaqirib majbur bo'ldim mana sizlarga murojaat qilishga. Mana shu vazirlarimizni bir tinglanglar, shaharda bir nogironlarni ham bir kamsitishmasin. Qaysidir puldormi yo'q, qaysidir vallomatmi ochgan bo'lsa shu narsani. İnsan hukukları var ki akhir. İnsan hukuklarını bunda tamirle koysun. Kaçan geçe bu nogiron buldu. Masin nogironla ahvalı da masin ölüp ki çıkırayım bu nogironla. Yo, kana kadar uyudu yok çıkırayım. Ularım bir cemiyetke çıkıp yürgüsü geledi, koşulgüsü geledi, bir kirip aynalgüsü geledi. Sizge kopal tarzda muamla kıldı mı? Ben de, menge opak ota kopal tarzda muamla kıldı. Hatta gapsal, gaplaşkısı gelmedi. Ben de kıskı siyomka kıvagen ben. Masitte kuvup yürüdüm. Eke memleğim gaplaşayım, iltimos. Desem, yok, kakke borsayım, bor kim geçsin, ayd dedi. Ben nima kılıçtı bilmedim. Çünkü hatta salam aleyküm kımadılar. Ben doğru muamlada buldum. Eke assalam aleyküm dedim. Salamımge cevabım kımadılar. Nima sababdan biz nogironlar shuncha kamsitilamiz? Kamsitilib ko'p qanaqadir jamiyatda bir bo'g'indan chiqavorishyapti. Bu prezident himoyasida bo'lsak, prezidentimiz qancha sharoitlar yaratib beryaptilar. To'sqinlik qilma, kamsitma, hattoki ma'muriy jinoiy javobgarliklarni belgilab qo'ygan bo'lsalar, bitta jinoiy kodeksida qonunlar ishlaydi-ku, nogironlar uchun chiqarilgan qonunlar ishlamaydimi? Bu masala bo'yicha hozir qisqacha o'rganish qilamiz. Ya'ni tadbirkorning oldiga ham kirishga harakat qilamiz. Yo'q, men kirishimga mana qarang, sharoit yo'q. Pandus degan narsa bo'lish kerak o'zi. Har qatta pandus bo'lish kerak. Bu yerda pandus degan narsani o'zi yo'q. Tushunarli. Xizmatdan ko'rsatishmaydi, hatto qulag'an solishmaydi. Qani hozir ko'ramiz. Qay darajada tadbirkorimiz quloq soladimi? Nimalarni eshitadimi ko'ramiz. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Vodiy 24 tahririyatining jurnalisti Shuhrat Esamovman opa. Menga upravlyayshiy edi. Iloji bormi? Upravlyayshiy. Boshqaruvchi. Ha, boshqaruvchi.
Çakırı bir alasın mı opa? Bana opa. Zama mı? Kim bu? Sizler bağda nagironlarda qanaq qabul qilasizlar opa? Sizlarga endi nagironlarga yaxshi qabul qilamiz. Yaxshi qabul qilasizlar. Qanday chiqadi hozir mana nagiron chiqing mana. Klaskada hozir nagiron. Qanday chiqadi? Ha, chaqirishadi, bitta odamlarni chaqirishadi, yordam kerak deyshadi, bular tushunadi. Yordam kerak hozir. Yordam kerak. Qanday olib chiqasizlar hozir? Olib chiqaramiz. Davay mana kutyapmiz, ko'raylik. Hozir be, ana nagironlarga ham xizmat qilishni bilish kerak-da. Klaskadami? Ha, klaskada. Nogironni olib chiq, qanday olib chiqasizlar? Ikkita bola tushishadi. Xo'p, narsa olingan ekan bu yerdan. Farqi yo'q, aylagisi kelyapti dur. Narsa olish shart emas-ku. Kirgisi kelyapti turgan dur magazinga. Xizmat shu aylangisi kelyapti nogironimiz magazinga kirib. Olib kiramiz. Olib kiramiz. Shunday ochadi. Haligi boshqalarning qani? To'xtab turing tog'a. Tog'a boshliq kerakmi yoki ichkariga kirish kerakmi? Ichkariga aylangim kelyapti deyapti. Ha? Ko'tara olamizmi bolalarni? Saqlayin bo'lmaydi. Shu bilan olib kiramiz tog'a. Ha. Ichkariga kirib ko'rib narsalarni. Bu yo'lakchamizdan chiqib bo'lmasmi? O'zingiz tushunmadim. Sizlar yordam bering. Yo'lakchamizdan chiqsa bo'ldimi? O'lchab ko'r. Qatta yo'lakchada. Qopirlarning oralari bor-da. O'sha yerdan chiqsa bo'ldi. Ha. O'lchab ko'r. Aylanib ko'rmoqchimiz birinchi o'rinda. Keyin o'sha boshlig'i bilan ko'rish ko'rishmaslik o'sha baram yo'q ekan boshlig'i hozir. To'g'rimi? Boshlig'ing yo'qmi dema? To'xtang tog'a, to'xtang tog'a. Aka sizlar ham bularmas ekansiz. Xo'p. Значит, sig'maydi-a? Mana ko'ryapsiz, sharoiti yo'q. Pandus degan narsani o'zi yo'q. Bitta manbasda mana to'g'li aravacha turg'ildiraylik bor, yetalab kelayotganlar bor. Shular ham battan kira olmaydi. Qana mana mashinalar chiqib, ko'tara olib kirsa kirishi mumkin, bular ham hosillar borligidan chiqishdi xolos. Boshqa safar chiqmaydi bular, metda turib qochib ketadi. Vasapet ekan. To'g'a, sizning gapingiz bo'lmoqchi emasmi, aka, siz nima aytyapsiz? O'tgan safar keldingiz. Keldim. Bizga murojaat qilmadingizki, aytdingizki boshliqlaringizni chaqirib yuboringiz, to'g'rimi? Bizga biroz ham aytmadingizki, uka, men kirmoqchiman, mana shu yerda sharoitni ko'rib narsani aylanib ko'rmoqchiman demadingiz. Nima murojaat tog'a desam, boshlig'ingizni chaqirib yuboringiz. Xo'p, dedim, chiqdim. Boshliqqa aytdim, u yoqqa chiqdilar, to'g'rimi? To'g'ri. Aka, qochib turing, sizni olib bermay tag'in. Sizni olamanmi, aka? Aka? Menga ayting, birinchi guruh nogironlarga umuman xizmat ko'rsatmaysizlar-a? Boshlig'ingiz men bilan gaplashkilari ham kelmadi. Bo'pti, u boshliq deysha, u boshliq deysha. Siz kirmoqchimisiz tog'a hozir? Ko'rmoqchimisiz? Yo'q, kirmayman hozir. Kirmaysizmi? Yo'q, hozir kirgim kelmadi, bo'ldi. Sharoit buni bu yerda qiynalib, men ham qiynalaman hozir, bular ham qiynaladi. Men ham. Yo'q, siz kiraman desiz, bular sharoit yaratib berish kerak, to'g'rimi? Yaratib beradi. Yaratib hozir mana ko'ryapsiz, ichkarida. Siz xo'p, to'g'ring? Xo'p, bo'pti, kiraman. Farqi nima? Kiraman. Assalomu alaykum. Ichkarida sharoitlar ham bo'lsa kiraman. Qo'limizdan kelgancha sharoit yaratib beramiz. Bo'ldi. Nima qiling? Alohida alohida olib kirsalaring osonroq bo'lmaydimi? Siz ko'tarib oling, bo'lmasa. Ochiq shu. Bunisoma yomon og'ir bo'lsa kerak. Mana shuni pandus yaratib qo'yganlaringda qiynalmasdilaring. Thank you.
İhtiyot bo'linglar, tog'a bir narsa tushib ketmaylik yana. Yo'q. Ana aylaning endi. Nima ko'rgis kelyapti aylaning? Men siz bilan birga aylanaman. Ha? Boshlig'ingiz kelganda aytasiz. Xola, siz aylaning, yuring bizga tushuntirib berasiz narxlarini. Ha, narxlarini. Ha. Sizlar nogironlarga ham xizmat qilasizlar, to'g'rimi? Gazim bor deyapti. Ha, bor. Nimani? Kirmoshnalarni ko'raman deyapti. Zadnik yuring chichaki. Avtomat. Avtomatlar bo'ladi sizga. Sekin. A, bo'ldi. O'tdingizmi? Şirke kiraman deydi. Kaçan bolsa bir havas keladi, kirgim keladi deb kiralmaydi, qaytib ketadi. Panduslari bolsa, chiroyli sharoitlar qilib qo'ysalaring, biz ham bir jamiyatda bir bo'g'inimiz. Bizga ham prezidentimiz chiroyli qonunlar chiqarib qo'yganlar. Kim bolsa endi nogiron ekan deb hali qo'pol qilayotganda ko'chada turgan nogironlar bor-da endi ba'zi bir qiynalgandan chiqadi ular ham-da. Kimlardir ehson berib ketadi, boshqa bo'ladi. Ular ham bir qiynalib, sharoit og'irlikdan chiqadi. Boshqa daromadi yo'q, anaqalik uchun. Sizlarga o'xshab ishlamaydi. O'shnaqalarni kimdir tepkilab ketishi noto'g'ri-ku. Hammamiz mu'min musulmonmiz-da. Asosiy va nogiron kasallarni duosini olish kerak o'z aslida. Kesa qo'pol muomalada bo'lib, kasim shunday kiyib olib uttali bir narsa nima qilib kelgandaqa yo una bo'lmasa kerak, u odamgarchilikka ham to'g'ri kelmaydi-ku bu. Inson bo'lishimiz kerak hammamiz. Men misol mana hozir birinchi marta hayotimda kirdim masjidga, xursandman. Shular sabab bo'lib kirdim. Agarda o'zim kelganimda necha marta keldim, mana sizni xabaringiz bor, ko'ribsiz meni. Aka yuring ichkariga, demadilaring yo boshqa demadilaring. Xo'jayiningiz ham chiqdi, chaqirib berdingiz. Teskari qarab ketib yubordi. Yaxshi ozgina telefonim yo'q bo'lgan ekanman, syomka qilib oldim. Qayerga borsangiz boravering, kimga aytsangiz aytavering dedi. Bu kim u, prezidentdan yuqori odammi? Yo shaharda sotib olganmi? To'g'ri, biz qo'limizdan kelmaydi bunda. Ali nima deydi? Bir yoqasidan ushlab nima deyapsan deyish qo'limizdan kelmaydi. Insongarchilik yo'qolmasin, mayli. Qabristonga o'tirib, o'sha bilaydi kichik ko'pga stol qo'ydim, men ham o'zim tushdim. Xolasiz birinchi uring dedim. Yo'q, men birinchi uraman, ruxsat bersangiz. Oman dedim, siz bilan mana mash kelidan joyimiz masjid dedi. Sizdan zo'rlar ham yotibdi dedim. Puli ko'plar ham yotibdi dedim. Ezdim, shaharda buzib yuboraman, eng zo'r manman deganlar ham masjidda yotibdi dedi. Desam o'tirib yig'ladi, ishonasizmi? Jon aka, meni kechiring dedi. Men bilmay xato qilib qo'yibman, kechiring aka dedi. Bor inson tushunib olguncha qiynaladi, xolos. Tushunib yetganda kech bo'lib qolishidan xudo saqlasin. Mana hurmatli do'stlar, aynan Hamroqda filiallaridan, kredit magazinda ayrim filiallaridan birida mana kelgan paytimiz bizni qanatsam ekan. O'sha nogiron odamni olib kelgan paytim bizni kutib olishdi, ishchilar kamerani ko'rgandan keyin chiroyli chiqishdi, как положено olib kirishdi. Vaholanki bizsiz murojaatchilarimiz kelgan paytda itdek muomala qildi deyapti, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Nima bo'lganida ash paytda? Sizlar keldilaring, mana hozir olib kirishdimi? Biz agarda men o'zim kelgan paytda hattoki inson o'rnida ko'rmadi-da, hali sen kimsan, itmisan, eshakmisan, nimaga kelding degan muomala bo'lmadi. Ko'rdilar, mana syomkani qo'yib berdim, orqalaridan syomka quvdim, u kishim qochdilar. Qayerga borsang boraver deyaptilar. Bizni ham kimdir himoya qilsin, kimdir yordam bersin nogironlarga. Nogironlar ham inson-ku axir.
Mana hurmatli dostlar, aynan mana filial Marg'ilon filiallaridan birida men glavniy ofisiga chiqqan paytim ham bor vaziyatni tushuntirgan paytim rahbarlar kelmayapti. Vaholanki mana yarim soat bo'ldi kelganimga, lekin birorta rahbar topib berilmayapti. Degan paytim ular menga kutib turing, hozir siz bilan aloqaga chiqishadi dedi. Mana xudo xohlasa 1.5 soatdan ortiq o'sha o'tiribmiz. Vaholanki hech qanaqa rahbar kelgan yo'q, boshqa kelgan yo'q. Abetlari 1-dan 2-ga cho'rdiyilyapti. 1-dan 2-ga cho'rdiyilyapti. Vaholanki biz kelganimizda endi 12:30 bo'ldi. Endi o'zidan o'zi savol kelib tushyapti-da, bular ishlamagan payti uchun ham oylik olyapti. Qanda yarim soat oldin abetga chiqib ketib turgan bo'lsa bular. Qanday buni tushunish kerak? Prezidentimiz shaxsan aytganlar, nogironlar ham meni himoyamda deyilganlar, deganlar. Lekin bular ayrim tadbirkorlar inson huquqlarini poymol qilib qo'yganini o'zi bilmayaptimikan? Mana gaplari bo'yicha, mana o'zimiz audio videosini qo'yib berdik bizga. Bor qaytga borsang boraver deyapti. Bu qanday bu? Bu nogironlarni, nogironlarni. Ayrim tadbirkorlar qo'llab-quvvatlamasa, himoya qilmasa mana biz blogger, jurnalistlar hamda shu qatori prezidentimiz ham himoya qilib oladi. Biz himoya qilib olamiz. Odamlar, odamlar. Pul bilan, ustuvosh bilan qarich o'lchashdan yig'ishtiringlar. Insonmiz hammamiz. Insongarchilikdan chiqib ketishni keragi yo'q. Ertaga nariyaqa keta turganlaringda hech qachon pullaringni, ashu boyliklaringni olib ketmaysizlar. Hamma yo'qni tashlab ketasizlar mana shu yerga. Bizni kuzatib borishda davom etinglar do'stlar. Bu masalada hamcha o'rganish qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat.